Mana qishlog'imizga bahor ham kirib keldi. Anqayma, tezroq somonlarni tushirish kerak pastga. O'zi qishda olib chiqdik-ku tepaga, yana pastga tushiramizmi? Turaversa panglab ketadi, tezlash. Свет dan keluvdik, qarzinglar bor ekan, kim bor? Ochaymi, dada? Qilsak hozir ketadi. Ishlaymiz. Molni yemishini berdingmi? Boya berdim, yemadi. Boya yemadi lekin. Dadam juda mehribonlar. Buni yuzimdan ham bilsangiz bo'ladi. Dada, u ketmaydiganga o'xshab, ochaymi? Keta, keta. Bu yil tomorqaga kamroq narsa ekamiz. Oh, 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 Gavayiga ketamiz deganda eshitilyapti. Nima ekanmiz bu yil?